Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 10-iyuldagi tegishli qarori bilan yurtimizda turizm fidoisi ko'krak nishoni ta'sis etilgan edi. O'zbekistonda turizm sohasini rivojlantirish va ommalashtirishga munosib hissa qo'shgan davlat organlari xodimlari, jamoat tashkilotlari, tadbirkorlik subyektlari, ijtimoiy soha va ommaviy axborot vositalari vakillaridan 20 nafari mazkur ko'krak nishonning ilk sovrindorlari bo'lishdi. Ular orasida Buxoro shahridagi Shuxov suv inshooti restavratsiyasi va turizm namoyish obyekti barpo etilishi tashabbuskori fransiyalik investor Uitertik Katerina ham bor. Men O'zbekiston hamisha o'ziga rom etib kelgan va turmush o'rtog'im bilan bu yerda o'z biznesimizni tashkil etishni ko'pdan o'ylab yurgandik. Yurtingizda xorijiy investorlarga berilayotgan imtiyoz va sharoitlardan biz ham unumli foydalanishga qaror qildik va bundan sira afsuslanmaymiz. Hozirda Katerina oilasi bilan Buxoroda istiqomat qilib keladi. Har oqshom u Buxoroning tarixiy obidalarini kezib, ulardan bahra olishni, kelajak rejalarini tuzishni yoqtiradi. Kelgusida ham yurtingizga turizmni rivojlantirishga o'z hissamni qo'shishga tayyorman, deydi yuksak mukofot va davlatimiz e'tirofidan ruhlangan mehmon. Said Ergashev va Abdulla Rajabov Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.